yer milliy boylik uning qonuniy oldi sotdisi bilan shug'ullanish esa og'ir jinoyatlar sirasiga kiradi bu borada bot bot ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinayotgan ogohlantirishlarga qaramasdan o'ziga tegishli xulosa chiqarmay davlat mulki hisoblangan yer sotuvidan mo'may daromad ko'zlayotgan shaxslar mavjudligi ayni haqiqat navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ham mana shunday qing'irlik ortidan 20 ming aqsh dollariga ega bo'lmoqchi bo'ldi tezkor tadbir davomida ushbu shaxs 9 ming aqsh dollarini olayotgan vaqtida ushlangan toshkent shahrida yashovchi 1990 yilda tug'ilgan shaxs buxoro shahrida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan fuqaroni aldab unga jondor tumani hokimligi tomonidan o'zbekiston respublikasi pillatchilik va qoraqo'lchilikni rivojlantirish qo'mitasining 2020 yildagi tegishli qaroriga asosan doimiy egalik qilish huquqi bilan beriladigan yer maydonidan 10 ming gektar bo'sh yer maydonini vakolatli tanishlar orqali uning nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilib buning evaziga 20 ming aqsh dollari miqdoridagi pullarni talab qiladi ikki ming yil 20 yanvar kuni ushbu shaxs buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida talab qilingan pullardan 9000 aqsh dollarini dastlabki to'lov sifatida olgan vaqtida qo'lga olingan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 168 moddasi 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda